حن قلبي للمدينة لرسول الله فاقتفى القلب حنينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Men ayblamoqchi emasman, lekin shuni aytmoqchimanki, mikrofon tizimi yaxshi ishlamayapti. Shuning uchun qancha baland gapirishga harakat qilsam ham afsuski, ovozimni eshita olmayapman. Iltimos, tuzatib qo'ysangiz. Aslida farzandlarim va ko'plab talabalarim bilan ishlaganligim sababli har xil shovqinlarga qaramasdan diqqatimni chalg'itmay gapiraverishim mumkin. Menga bu narsa noodatiy hol emas, lekin bugungi mavzuimiz kuchli e'tiborni va aytiladigan fikrlarga diqqatli bo'lishni talab qiladi. Shuning uchun men sizdan mikrofon tizimini sozlab qo'yishingizni so'rayman. Katta rahmat. Alhamdulillahi robbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Suhbatni taxminan 25 daqiqa ichida tugatishga harakat qilaman. Shuning uchun o'sha vaqtga yaqinlashsa iltimos qo'lingizni ko'taring. Men ma'ruzani yakunlash kerakligini bilib olaman inshaalloh. Bugun mendan biroz ateistik qarashlarga munosabat va xudoga ishonish va xudoning mavjudligi to'g'risida gapirishni so'rashdi. Yoki boshqacha qilib aytganda, nima uchun men xudoga ishonishim kerak degan savol. Bular barchasi mantiqan juda chuqur savollardir. Shuning uchun bu kabi savollarga javob berishda masalaga bir tomonlama yondashib bo'lmaydi. Xuddi mening turmush o'rtog'im yondashgani kabi. U aytadiki, sizga yoqadimi yo'qmi, men uchun ahamiyati yo'q. Xudo bor, mavjud va agar ishonmasangiz qachondir o'tda yonasiz. Shunda uning borligini bilib olasiz. Men ham suhbatni shunday kesib, hatto ma'ruzamni ham yuqoridagi kabi qisqa javob bilan yakunlashim mumkin, lekin bu masalaga yechim bo'lmaydi. Shu sabab men boshqacharoq yondashishga harakat qilaman. Shuni bilishimiz kerakki, qadimiy arabiylar ham xuddi atroflaridagi fors yoki rim madaniyatlariga tegishli insonlar kabi bir narsani, ya'ni yagona oliy borliq borligiga ishonishgan. Islomdan oldin ham butun Arabiston bo'ylab savdo ishlari bilan kezib, ko'plari mushrik bo'lishsa ham qandaydir buyuk oliy xudoga ishonar edilar. Atrofdagi borliqqa biroz tafakkur nazar bilan qarash yetarli bo'lgan. Bir kishi arabiydan so'radi. Xudoning mavjudligini qanday bilasan? Qanday qilib iymonga kelgansan? Bilsangiz, arablar asosiy vaqtlarini cho'lda o'tkazishadi. Shunda savol berilgan odam juda bir qiziq narsani aytdi. U tuyasining axlatini ko'rsatib, savol beruvchiga xitoban: "Shu sabab men tuyamning mavjudligini bilaman." Uning aytgani faqat shu bo'ldi. Va bu bilan arabiy nima demoqchi edi? Uning izohlashicha, cho'lda o'sha narsani ko'rganingizda yoki umuman biror narsani ko'rganingizda u boshqa bir narsaning belgisi hisoblanadi. Masalan, oyoq izlarini ko'rsangiz, biror kishi yurib o'tganligini bilasiz. Qachonki biror bir o'chirilgan olov va uning kulini ko'rsangiz, kimlardir shu joyda bo'lganini va keyin ketganini tushunasiz. Tushunyapsizmi? Demak, har bir narsa nimaningdir mahsuli. Shuning uchun ham arabiy atrofidagi barcha mavjudotlarga xudoning izlari sifatida qaraydi. Go'yo u aytmoqchiki, mana shu tabiatning borligi uning yaratuvchisi borligining isbotidir. Shuning uchun unda hech qanday shubha yo'q va mantiqan ham bu eng to'g'ri va yetarli javob. Demak, atrofimizdagi mavjud olamni ko'rib, xudo bormi yoki yo'qmi kabi savol berishning o'zi mantiqsizlikdir. Endi bu savolga Qur'oni Karim qanday javob berganini o'rganishga harakat qilamiz. Bilasizmi, Qur'onning uslubi turli murakkab savollarga sodda va tushunarli yo'l bilan javob berishdan iborat. Qur'oni Karim biz bilishimiz zarur bo'lgan ushbu masala, ya'ni xudo bormi yo'qmi degan savolga qanday javob bergan ekan. Qizig'i shundaki, Qur'onda umuman bu kabi masala ko'tarilmagan va unga javob ham berilmagan. Bu Qur'onda keladigan savol emas va bu kabi mavzu umuman mavjud ham emas. Chunki Qur'on bu Allohning o'zining gapirishi va Allohning o'zi yaratgan mahluqlari, ya'ni siz va men bilan bo'lgan muloqoti. Alloh Qur'on orqali biz bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqada. Tushunyapsizmi? Qur'onning o'zi Allohning borligi isboti. Masalan, hech qachon sizga gapirayotgan insondan "Sen bormisan yoki yo'qmisan?" deb so'ramaysiz-ku. Qur'on boshqa muhim masalani oldimizga tashlaydi, ya'ni to'g'ridan-to'g'ri Allohga ishonishga chaqiradi. Qur'on gapirayotgan faqat Alloh ekanligini qachon tushunasan? Qachon aqlingni ishlatib Allohga iymon keltirasan, ishonasan kabi savollarni o'rtaga tashlaydi. Yoki boshqa tomondan olsak, siz Allohning so'zlarini uning o'zidan emas, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ovozlaridan eshitasiz va gumonga borishingiz mumkin. Shuning uchun Alloh Qur'onga o'xshash narsa keltirishni talab qilib, u Xudoning so'zlarimi yoki yo'qmi kabi e'tirozga yechim tashlaydi. Shunday mavzulardan yana biri faqat Allohga ibodat qilish masalasi. Yoki Allohdan boshqa sig'inish mumkin bo'lgan yana birorta xudo bormi? Allohga emas, o'zingiz kabi insonga sig'inmoqchimisiz? Allohga emas, boshqalarga shukr qilmoqchimisiz?
E'tibor bersangiz, Qur'on yagona Allohga banda bo'lishga chaqiradi va shunga tegishli savollarga javob bergan. Lekin hech qachon xudo bormi degan savolni o'rtaga tashlamaydi. Tabiiyki, bu yanada muhimroq savolni keltirib chiqaradi. Nega Qur'onda xudoning borligi isbot keltirilmagan? Nega? Biz bu savolga javobni Qur'onning o'zidan olamiz va yuqoridagi nega Qur'onda bu hattoki savol ko'rinishida ham kelmagan kabi mulohazaga yechim topamiz. Buni tushunishimiz uchun eng avvalo biz o'zimiz haqimizda bir narsani anglashimiz shart. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam shunday deganlar. O'zini haqiqatda bilgan inson o'z egasini ham aniq biladi. Agar siz rostdan ham o'zingizning kimligingizni aniq bilsangiz, keyin siz o'z Robbingizni ham bilasiz. Bu birinchi ko'rinishda biroz chalkash tuyulishi mumkin. Bu narsani biz Qur'on orqali anglashimiz mumkin. Shunda biz payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hadislarining ma'nosini tushunamiz. Allohni qanday qilib taniysiz? Ular bizga bergan tushuncha bo'yicha biz avval kimni bilmog'imiz shart? Allohni tanishdan oldin kimni tanishimiz shart? Albatta, o'zingizning kimligingizni bilishingiz kerak. Agar o'zingizni, o'zligingizni haqiqatda anglab yetsangiz, keyin Allohni bilasiz. Bu juda g'alati, chunki barchangiz men allaqachon o'zimning kimligimni bilaman deyishingiz mumkin. Mening ismim shunday va shunday, mening muammolarim bor, ortiqcha vaznim bor, ko'zim yaxshi ko'rmaydi. Umuman men o'zim haqimda juda ko'p narsalarni bilaman deyishingiz mumkin. Va menga o'zingni bilishing kerak deb nima demoqchisan kabi e'tiroz bildirishingiz tabiiy. To'g'ri. Aslida siz o'zingizga tegishli a'zolaringizni albatta bilasiz. Lekin sizda o'zingiz haqiqatda yaxshi bilmaydigan boshqa bir a'zo bor. Ushbu qismingizni Alloh siz hali yerga kelishingizdan oldin yaratgan. Sizda siz hali onadan tug'ilmasingizdan avval Alloh yaratgan a'zo bor. U sizda allaqachon mavjud edi va u hozir ham sizning bir qismingizdir. Bu nima? Qur'on uni ruh deb ataydi. Men ruh sizning qalbingiz yoki shaxsiyatingiz deb tarjima qilmoqchi emasman. Zamonaviy atamalar bilan atash niyatim ham yo'q. Uni nima deb ataymiz? Ruh. Va bu haqda ko'p ma'lumotga ega bo'lmaganingiz sababi, uning o'zi biz uchun katta bir sir hisoblanadi. U Allohning o'zigina biladigan narsadir. U aytadiki: "Alunaka anir ruhi, qul ar-ruhu min amri rabbi va ma utitum min al-ilmi illa qalila." Ular sendan ruh haqida so'rashadi. Har birimizning ichimizda ruhimiz bor. Alloh aytadiki, ular sendan ruh haqida so'rashadi. Ularga aytkinki, ushbu ruh egamning maxsus buyrug'idandir va sizga u haqda juda ham kam bilimdan tashqari hech narsa berilmagan. Ruhning aslida nima ekanligi to'g'risida juda kam ma'lumot berilgan. Uning vazifalari nima, foydalari qanaqa? Alloh bizga biroz ma'lumot bergan xolos. Sizning e'tiboringizni o'sha narsaga qaratmoqchiman. Bundan mening maqsadim shuki, kim kimligini bilishimiz zarur. Birinchidan, biz o'zimiz kimmiz? O'zimizning kimligimizni anglab olishimiz bilanoq, shu orqali Allohni ham bilib olishimiz mumkin. Qur'ondagi tushuntirish ham shundan boshlanadi. Agar siz ma'lum bir diniy yoki xudoga ishonch to'g'risidagi bahsli vaziyat haqida gaplashsangiz, u aynan shu nuqtadan boshlanadi. Shu haqda bir og'iz so'z. Qur'ondan o'rganilayotgan ruh Allohning huzurida bo'lgan va u Alloh bilan ko'rishgan va gaplashgan, suhbat qurgan va ushbu bo'lgan suhbatda u ham gapirdi, Alloh ham gapirdi. Ikkala tomon ham Qur'onda zikr etildi. Alloh barcha ruhlarga bir oddiy savol bilan murojaat qildi. O'shanda barcha ruhlar bir joyga yig'ilgan edilar. Aynan shu vaziyatda ruh sen bormisan yoki yo'q deya savol bermadi. Ruhlar Allohga uning borligi yoki yo'qligi to'g'risida savollar berishmagan, ularda bu savol yo'q edi, chunki Allohning o'zi ularga gapirayotgan edi. Qanday qilib siz biror kishi bilan gaplasha turib, sen rostdan ham shu yerdamisan, mavjudmisan, sening shu yerdaligingga ishonmayman deyish mumkin. Bu narsa espaslik hisoblangan bo'lardi. Ana endi Alloh bilan bo'lgan suhbatga o'tamiz. Alloh savolni to'g'ridan to'g'ri qo'ydi. Alloh o'shanda men mavjudmanmi deb so'ramadi. U o'sha savolni bermadi, chunki bu savol o'z-o'zidan o'rinsiz edi. U dedi: "Men sening Robbingmanmi? Men sening Robbing emasmanmi? Sen menga tegishli emasmisan?" So'ngra barcha ruhlar, mu'minning, kofirning,
Nasroniyning, Yahudiyning, Hinduning, ateistning, barchalarning birgalikda faqat bitta javoblari bor edi. Ularning javoblari Bala va Shahidna. Albatta, bunga guvohlik beramiz. Albatta, sen Robbimiz ekanligingga biz shohidmiz, guvohlik beramiz. Bu yerda biz Allohning borligiga guvohlik bermadik, chunki bu narsa so'ralmagan edi. U boshqa bir narsaga guvohlik berishimizni so'ragandi. Nima edi o'sha narsa? Kim eslaydi, ayting. Zalda eho juda kuchlilik qilmoqda. Shu sabab iloji boricha qattiqroq bor ovozingiz bilan baqirishingiz mumkin. Alloh so'ragan savol qanday edi? Men sizlarning Robbingizmanmi? Boshqacha aytganda, qachon ateistlar iloh haqida gapirganda, ular biz bilan aloqasi bo'lmagan bir mavjudlik haqida gapirishadi. Go'yoki Alloh bilan sizning aloqangiz yo'qdek. Lekin Allohning siz bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqasi bor. Alloh shu aloqa haqida so'radi. Sen va mening o'rtamda qandaydir aloqa bormi? Men sening Robbing, sen esa mening qulim emasmisan? Alloh so'ragan savol shu edi. Ha, Alloh shu savolni so'radi. Biz barchamiz esa yuqoridagi javobni berdik. Endi bilamizki, Alloh Robbimiz, biz esa uning bandalarimiz. Hattoki onamizning qornidaligimizda ham ruh bizning tanamizda bo'lgan. Bizga berilgan islom dini, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ta'limotlariga ko'ra, farishtalar bizning ruhimizni onamizning qornida ekanligimizda 120 kunlik bo'lganimizda olib kelib joylashtirishadi. Shunday qilib, siz hattoki tug'ilishingizdan avval Allohning quli ekanligingizga ishongansiz. Sizning ruhingiz ishongan bunga. Sizning miyangiz, aqlingiz hali rivojlanmagan edi. Chaqaloq tug'ilganda ko'rish qobiliyati xira bo'ladi. Ular mushaklar harakatini nazorat qila olmaydilar va ular ko'zlari va qo'llari nima qilayotganidan bexabardirlar. Ba'zan o'zlarining yuzlariga shikast yetkazmasliklari uchun kichik qo'lqopchalar kiydiriladi. Ular ko'p narsadan bexabar va ko'p narsalarni nazorat qila olishmaydi. Ularning aql doirasining bir qismi rivojlanish jarayonida va u ma'lum vaqtgacha rivojlanib boradi. Qo'l va oyoqlarini yetarlicha nazorat qila boshlaganda, ular yura olishadi. Sekin-sekin so'zlarini talaffuz qila boshlashadi va rivojlanadilar. Lekin ularning ruhi har doim ular bilan birga bo'lgan. Ushbu ruh tushunchasini anglab olishdan oldin siz ma'lum bir darajaga erishishingiz lozim bo'ladi. Keling, tushuntirishga harakat qilaman. Biroz falsafiy jaranglasa-da, boshqa yo'l bilan tushunishga harakat qilamiz. Agar men sizdan qayerdasan deb so'rasam, biroz ahmoqona tuyulishi mumkin. Men qayerdasan deyman. Siz o'zingizga ishora qilasiz va mana men shu yerdaman deysiz. Men esa yo'q, sen ko'krak qafasingni ko'rsatyapsan deyman. Men yana sen qayerdasan deb so'rayman. Va keyin siz tanangizni ko'rsatib, men shu yerdaman deysiz. Unga javoban men yo'q, bu sening tanang, yana sen qayerdasan deyman va hokazo. Har safar siz biror jismoniy borlig'ingizni ko'rsatishingiz mumkin, lekin ruhingizni, ya'ni ruhiy menligingizni ko'rsata olmaysiz. Sizning mana shu jismoniy borlig'ingiz vaqti kelib qariydi, eskiradi va u o'ladi, lekin siz yana yashaysiz. Sizning jismoniy tanangiz chiriydi, lekin siz boshqa bir narsasiz. O'sha siz qayerda? Bu sizning ruhingizdir. Aslida ana o'sha sizning haqiqiy kimligingiz hisoblanadi. Alloh uni sizning ichingizga joylashtirgan va sizning o'sha qismingiz Allohni allaqachon biladi. Ana endi biz va Robbimiz orasidagi aloqani nima deb nomlagan edik? Men allaqachon aytib qo'ydim. Rob va nima? Ya'ni Rob va qullar. Va o'sha aloqada kimda vakolat bor? Robbimizda. O'ylashimcha ko'pchiligingiz o'z boshliqlariga ega, ba'zilaringiz esa o'qituvchilarga ega va ular sizning ustingizdan bir qancha vakolatlarga egalar. Ma'lum bir darajada ota-onalaringizning ham haqlari bor, lekin ularning hech qaysilari Robbingiz emas. Ota-onalar, boshliqlar, o'qituvchilarda bor vakolatni biz qulning ustidagi Robbining haqqi va vakolati bilan solishtira olmaymiz. Rob odatda o'zining quli ustidan to'liq nazoratga ega. O'zi istagan narsasini aytishi mumkin va qul o'sha narsani qilishga majburdir. Lekin boshlig'ingiz istagan narsasini sizga qildira olmaydi. Uning haqqi yo'q. Deylik, agar ishingiz soat 5 ta tugasa, boshlig'ingiz sizni yarim tungacha olib qola olmaydi. Siz, men qo'shimcha ishlashni xohlamayman. Ishchi kerak bo'lsa, mahalliy bo'limga murojaat qiling deyishingiz mumkin. Ish vaqtidan tashqari unga bo'ysunishga majbur emassiz. Lekin Allohga qachon quloq solinadi? Har doim. Biz har lahza Allohga itoat qilamizmi? Yo'q.
Demak, biz avvaldan bizning Robbimiz borligini va avvaldan Robbimizga bo'ysunmay kelayotganimizni tushunishimiz muhim. Allohda bizning ustimizdan mutlaq vakolat bor va biz hayotimizning juda katta qismini uning vakolatiga e'tiborsizlik qilib sarflamoqdamiz. Lekin shuncha beparvolikdan so'ng ham u bizga eshit, qilishing kerak bo'lgan ish bu, menga shukr qil va barcha e'tiborsizliklar uchun kechirim so'ra, tavba qil va men hammasini kechiraman deydi. Qur'onda Fotiha surasi Bismillahirrohmanirrohimdan keyin qaysi jumla bilan boshlanadi? Nima bilan boshlanadi? Alhamdulillah. Ana endi menga ayting-chi, biz qachonki alhamdulillah haqida o'ylaganimizda Alloh bergan ne'matlarni zikr qilamiz, to'g'rimi? Alloh bizga juda ko'plab narsalar bergan va biz unga minnatdorlik izhor etamiz. Lekin ruh tarafidan o'ylab qaralsa, eng avvalo biz Allohga nima uchun shukr qilamiz? Fotiha surasida aytilgan alhamdulillah keyinchi Robbil alamin, ya'ni Alloh bizning Robbimiz, biz uning quli va e'tiborsizlik qilib yurganimizga qaramasdan u bizni yo'q qilib yubormadi. Shunga shukr qiladi ruhimiz. Sigiri bor fermerni oling. Mabodo sut bermay qolsa, bu sigirning endi menga foydasi yo'q, uni so'yib qutulib qo'ya qolay deydi. Telefoningiz ishlamay qolsa, siz undan ham yomonini qilishingiz mumkin. Yoki kompyuteringiz ishlamay qolsin-chi, jahl ustida nimalar qilib yuborishingiz mumkin, to'g'rimi? Shunda sizning buyumlaringiz agar siz xohlagandek vazifasini bajarmasa, o'zingizga xos usulda ularga muomala qilasiz. Lekin Alloh sizga o'sha usulni qo'llamayapti-ku. U sizga yeyishga, uxlashga ruxsat bermoqda. Har doim ko'proq narsalar berib, avf etmoqda-ku. Shu sababli biz alhamdulillah deymiz. Shuning uchun Alloh boshqa birovga shukr qilasanmi deb savol beradi. Men senga bergan hamma narsadan keyin men senga ne'mat berishda davom etsam-da, sen boshqaga shukr qilmoqchimisan? Mening mavjudligim to'g'risida hatto savol bo'lish ham mumkinmi? Qur'onda Allohning borligi haqida savol kelmaydi. Tushundingizmi nega? Chunki o'sha aytilgan ruh bizning ichimizda doim mavjud va Allohning borligini biladi. Ateistlarga kelsak, ateizmning juda ko'plab turlari mavjud. Eng keng tarqalgan turi bu. Balki siz bunga duch kelgandirsiz yoki o'rtoqlaringizdan eshitgandirsiz. Zamonaviy ilm-fanning yuqori cho'qqiga chiqqanligi deb shunga tayanishadi. Va biz borliqni keng miqyosda kashf etdik. Hech qanday xudo yo'q, barchasi ilm-fan tomonidan isbotlanadi. Olamning borligini ko'rsatish uchun sizga xudoning keragi yo'q. Biz fanning prinsip va qonunlariga bo'ysungan holda yashay olishimiz mumkin. Ushbu tortishuvning bitta fundamental muammosi bor. Ilm-fan sababni tushuntirmaydi, u faqat bo'layotgan jarayonlarni yoritib beradi. Bu yerda bir ulkan muammo bor. Ilm nega savoliga emas, nima savoliga javob beradi? Ilm allaqachon mavjud bo'lgan hodisani o'rganadi. Ilm ilg'ab bo'ladigan narsalarni o'rganadi. Aslida Allohning yaratgan bu olamini qayta-qayta o'rganish natijasida yaratuvchi borligi isbotini topasiz. Lekin shukrki, ya'ni Qur'onning boshlanishi bo'lgan alhamdulillah barcha maqtovlar Allohga tegishli ekanini va biz uning quli ekanligimizni unutib qo'ysangiz, umringizning oxirigacha ilm o'rganishingiz mumkin, lekin Allohni topa olmaysiz. Qizig'i shundaki, o'zining ruhini tirik hisoblaydiganlar, ozgina bo'lsa ham aqli borlar, musulmon bo'lmasalar ham yaratuvchining borligini his qilishadi. Fan qanchalik rivojlanmasin, u Allohning borligini tan oladi. Bir do'stim haqida aytib bermoqchiman. Uning ismi Salmon va bu men sizga yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi masalalardan biri. O'sha o'rtog'im 2 magistr darajasiga ega. U Duke universitetida Newton xudoga ishonganmi mavzusida ilmiy ish qilgan va asosiy savol Newton xudoga ishonganmi yoki yo'q, yoki tavhidga ishonganmi yoki yo'q. Siz Newtonni bilasiz-a? Zamonaviy fizikaning otasi, to'g'rimi? U xudoning borligi to'g'risida maqola yozgan va u uchlikka qarshi ilmiy ish qilgan. Va xudoning o'g'li bo'lishi mantiqqa to'g'ri kelmasligi to'g'risida ham ilmiy ish qilgan. U shunday ilmiy ish yozganki, go'yoki Al-Ikhlos surasiga tafsir yozilgani kabidir. Siz ilmiy ishni o'qiganingizda aynan shuni his etasiz. Va ular zamonaviy fizikaning otalari hisoblanadilar. Ular bitta yoki ikkita emas, ular juda ko'pchilikni tashkil etadilar va eng asosiysi o'sha olimlar fanni xudoning mavjudligini tasdiqlash uchun vosita sifatida ko'rishgan. Uni inkor etish uchun emas. Va bular barchalari zamonaviy fanning g'arbiy dunyodagi otalari, boshlovchilari. Men hali musulmon olimlar haqida gapirganim yo'q. Qur'onda esa buning teskarisi nazarda tutilgan. Bu haqda oldingi spiker Abdulrahmon aytib o'tdi.
Qur'on bizni fanni o'rganishga chaqiradi. U bizning fanni o'rganishimizni xohlaydi. Chunki qancha ko'p ilmni o'rgansak, shuncha ko'p yaratilgan narsalarni tushunamiz, qadrlaymiz. Va yaratilgan narsalarni qancha ko'p qadrlasangiz, qalbingizda shukronalik bo'lsa, shuncha ko'p minnatdor bo'lasiz. Kimga minnatdorlik bildirib shukrona keltirasiz? Yaratilgan narsaga, mahluqqa emas, balki uning yaratuvchisi Robbil alaminga. Bilsangiz, hammadan ko'ra jarrohlar ko'proq Allohga shukr keltiradilar, chunki ular yurak urishini, ishlashini va uning tuzilishini jarrohlik vaqtida ko'rishadi. Jarrohlik amaliyot payti urib turgan yurakka ko'zi tushadi. Ajoyib mexanizmga guvoh bo'ladi. Bu aqlga sig'maydigan mexanizm, mashina. Shunda u o'ziga, meniki haligacha ichimda urmoqda. Alhamdulillah deb yuboradi. Bilaman, men belgilangan vaqtdan o'tib ketmoqdaman, lekin tugatishimdan oldin yana bir qiziq ma'lumot berib o'tsam. Bu zalda yig'ilganlarning ko'pchiligini yoshlar tashkil etadi. Shuning uchun e'tiboringizni bir shouga qaratsam. Balki ba'zilaringiz ko'rgan ham bo'lishingiz mumkin. O'zimning qiziquvchanligim bois bu shouning bir ikkita epizodlari qismlarini ko'rganman. Bu televizion shouning nomi Doctor House. Shouning asosiy g'oyasi shunday: bir super intellektga ega jarroh bo'ladi. Unga hech kim davolay olmaydigan kasallik bilan og'rigan bemor keltiriladi va shouning oxirida ushbu bizning jarrohimiz o'zining super aqli bilan kasallikka davo topadi. Odatda bu seriallar xuddi shu shaklda bo'ladi, to'g'rimi? Lekin ayni damda ushbu o'ta aqlli jarrohimiz kim bo'lib chiqadi? Agar shou haqida biror kishi bilsa aytsin. Uning ishonchi, iymoni haqida gapiradigan bo'lsak, u ateist bo'lib chiqadi. Bundagi g'oya shuki, u shunchalik aqlliki, agar xudoga ishonish aqlga, zukkolikka, ziyolilikka taalluqli bo'lganida, aynan o'sha odam birinchilardan bo'lib Allohga ishongan bo'lar edi. Lekin u ateist. Nima uchun? Doktor House bemor keltirilganda bir qancha kasalliklarni o'rtaga tashlaydi. Bu unga to'g'ri kelmaydi. Bunisi xato. Va u shu holatda taxmin qilishda davom etadi. Barcha ehtimolliklarni o'rtaga tashlab bo'lganda, har birini to'g'ri deb qabul qiladi va ularni sinab ko'rishga o'tadi. Keyin agar bemorning ahvoli yomonlashadigan bo'lsa, bunisi emas ekan, keyingisiga o'tishimiz lozim deydi. Keyin ular ikkinchisiga o'tadilar, u ham ish bermaydi. Buni o'chirib tashlab, uchinchisiga o'tishadi. Bu jarayonni ko'rganmisiz? Ular ehtimollikka e'tibor berishadi va o'sha ehtimollikni sinovdan, tajribadan o'tkazishadi va oxirida agar u ish bermasa, yana davom etishadi. U shu ishini xudoga ishonish yo'lida hech qachon qilmaydi. Bemorlari bilan shu ishini qilganida muvaffaqiyatga erishadi, lekin iymon masalasiga kelganda bu usuldan foydalanmaydi. U, mayli, xudo bor deb hisoblaylik va shu ehtimollikni tekshirib ko'raylikchi, biror narsa chiqarmikan deb fikr yuritmaydi. Keling, endi men ilmiy ishimni, tekshiruvlarimni Xudoning mavjudligini aniqlashga qarataman demaydi. Yoki ko'raylikchi, Xudoning yo'qligiga isbot topa olamizmi ham demaydi. Aytgancha, uning falsafasi to'g'risida yana bir qiziq narsa shundan iboratki, biror masalada u to'liq ishonch hosil qilmaguncha hech qachon boshqasiga o'tmaydi. Ya'ni boshqa shifokorlar bemorning kasalligi to'g'risida o'zgacha fikrda bo'lsalarda, u o'zining noma'lum ishonchida turadi. Bemorning kasalligi shu, men buni bilaman deydi. Unda o'zi isbot keltira olmaydigan noma'lum bir ishonch bor. Unda ichki tuyg'u bor. Ichki hissiyotiga suyanadi. Ruhi unga asl kasallik shu deb aytadi. Qur'on Karim bizga atrofga nazar solib, doimiy yaratuvchini his qilib yashashni o'rgatadi. Shuning uchun ham muvaffaqiyatga erishmoqchi bo'lgan kishi doim tafakkurni ishlatib yurishi kerak. Bu aynan o'sha yo'ldirki, Ibrohim alayhissalom o'zlariga ergashganlarga quyosh haqida ma'lumot berganlarda ish bermagan. Quyosh to'g'ri kelmaydi. Oy doim o'zgarib turadi. Bu sayohat, ha, sayohat. Ha, bu haqqa yiltuvchi sayohat. Bu olamga qancha chuqur sayohat qilsangiz, yaratuvchini shuncha kuchli his qilaverasiz. Bugungi chiqishim davomida, garchi sizga yetkazishim mumkin bo'lgan boshqa ko'plab narsalar turganda, sizga aynan shu masalani anglatayotganimning tub mohiyati ham shundadir. Milliardlab Allohga ishongan insonlar unga tabiiy ravishda ishonishgan. Butun dunyodagi xoh mushriklardan, xoh musulmonlardan tarkib topgan jamiyatlarning barchasida har doim xudo to'g'risida tushuncha mavjud bo'lgan. Ateizm esa bu ibtido emas, bu jamiyatning boshlanish holati emas. Ba'zi bir insonlar buni o'zlarining shaxsiy sabablari tufayli din ichidan ajratib olishgan. Lekin inshaalloh umid qilamizki, bu masalaga atroflicha savollar va javoblar bo'limida ko'proq vaqt ajratamiz. Umid qilamanki, inshaalloh aynan shu joyda boshqa safar biz bu mavzuni davom ettirib batafsil ko'rib chiqamiz.
Barakallahu li ve lekum. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Madina Studio TV dunyo bo'ylab qalblarga iymon ulashib kelayotgan mashhur islom da'vatchi olimlarining suhbatlaridan tarjimalarni havola etadi. Marhamat, tomosha qiling, fikr yuriting, ulashing va obuna bo'ling. Madina Studio TV. Ilm ila iymon sari yo'l. Ilm ila iymon sari yo'l.